hukumatning o'zbekiston havo yo'llariga ajratgan yordami va ichki holatdan boxabar ekspertlarning aytishicha o'zbekiston havo yo'llari pandemiya sabab 200 million dollar zararga kirgan bir necha yillardan beri ushbu kompaniyani xususiy qo'llarga sotish taklifi yangramoqda biroq aftidan hukumat milliy avia aviakompaniyani sotishga emas balki boshqaruvini xorijiy kompaniya tasarrufiga berishga qaror qilgan 25 may kungi prezident shavkat mirziyoyev boshchiligida o'tkazilgan yig'ilishda aynan shu masala ko'tarilgan xo'sh butun dunyoda aviashirkatlar katta zarar ko'rayotgan bir vaqtda o'zbekiston havo yo'llarini xorijiy kompaniyaga boshqaruvga berish qanday bo'ladi bu borada ekspertlar fikrini bir yerga jamladik kanadadagi sobirus lovfirm shirkati rahbari tijorat huquqi va xalqaro aviatsiya huquqi bo'yicha ekspert rahmat sobirovning fikricha o'zbekiston havo yo'llarini xorijiy kompaniyasi boshqaruviga berishda milliy qonunchilik davlatlar aro shartnomalar va mavjud xalqaro aviatsiya huquqi tamoyillarini inobatga olish kerak aks holda boshqa davlatlar bilan imzolangan kelishuvlarga ko'ra o'zbekiston havo yo'llari ayrim davlatlarga ucholmay qolishi mumkin gap shundaki xalqaro aviatsiya huquqida va havo transporti da, haqidagi davlatlar aro shartnomalarda milliylik tamoyili mavjud bu tamoyilga ko'ra bir aviakompaniyaning boshqaruvi va unga egalik qilish o'sha davlatning fuqarolariga mahalliy korxonalariga yoki o'sha davlatning o'ziga tegishli bo'lishi kerak deydi rahmat sobirov ekspertning bbcga aytishicha o'zbekiston va rossiya o'rtasida bu tamoyildan kelib chiqib imzolangan havo transporti haqidagi shartnomaga ko'ra o'zbekiston tomonidan rossiyaga parvozlarni amalga oshirish uchun tayinlangan bir aviakompaniya o'zining o'zbekiston davlati fuqarolari yoki korxonalarga tegishli ekanligini isbotlashi talab qilinadi aks holda o'zbekiston aviakompaniyasining rossiya hududlariga parvozlari rossiya tomonidan to'xtatilishi mumkin deydi u rahmatovning aytishicha bu kabi moddalar boshqa ko'plab shartnomalarda mavjud o'zbekiston aviakompaniyasi samolyotlarini qabul qiluvchi davlat tomonidan kelajakda diplomatik va iqtisodiy ta'sir o'tkazish uchun ishlatilishi mumkin shuning uchun dunyo tajribasida aviakompaniyalar emas balki aeroportlar chet ellik boshqaruviga topshiriladi deydi u ekspert o'zbekiston havo yo'llarini o'zbekistonning nazoratida ushlab turishni xorijda tajribali insonlarni aviakompaniya rahbariyatiga olib kelishni tavsiya qiladi o'zbekistonlik mustaqil iqtisodiy tahlilchi igor soy o'zbekistonda pulli yo'llar qurish aeroportlar boshqaruvini birovga berish masalalarida shaffoflik yo'qligini ta'kidlaydi u shaffoflik bo'lmagan loyihalardan biriga toshkent samarqand pullik yo'li qurishni misol qiladi bu bo'yicha investitsion kelishuv turkiyaning jengiz kolin kalyon konsertsiumi bilan tuzildi ammo bunda loyihalar tanlovi o'tkazilgani yo'q deydi u tahlilchiga ko'ra qurilish sohasi eng korrupsiyalashgan soha hisoblanadi buxoro viloyatining olot va qorako'l tumanlarida yaqinda ro'y bergan tabiiy ofat hamda sardoba suv omboridagi texnogen falokat korrupsiya darajasi va qurilish sohasidagi sifat darajasini yaqqol ko'rsatdi deydi u igor soy mamlakatdagi oxirgi yillardagi eng ko'zga ko'ringan loyiha prezident shavkat mirziyoyev tashabbusi bilan boshlangan toshkent city loyihasiga ham e'tibor qaratadi boshidanoq loyihani tuzish va pudratchi va investorlar o'rtasida tender o'tkazish haqida xalqaro tanlov e'lon qilinmadi toshkent shahri hokimi 700 investor loyihada ishtirok etishni istamagani haqida aytdi biroq o'shanda gap toshkent sitini 3 yilda barpo etish haqida borgandi keyinchalik lotlar taqsimlanib bo'linganidan keyin qurilish birinchi 3 yil va ikkinchi bosqichlarga bo'lingani ayon bo'ldi bu narsa toshkent city barpo etish haqidagi ilk shartlarga to'g'ri kelmaydi deydi u toshkentning ramzlaridan bo'lmish o'zbekiston mehmonxonasi singapur shirkatiga sotildi o'ttiz uch million dollarga xaridor chiqmaganidan so'ng uning narxi yigirma uch million dollarga tushirilgan shartnomada xorij kompaniyasi bir yarim yil ichida yuz milliard so'mlik sarmoya kiritishi ko'rsatilgan toshkentliklar mehmonxona sotilishiga shunday munosabat bildirishdi endi bu sotilgani bir tomondan investorlar jalb qilgani yaxshi o'zbekistonga turizm rivojlanadi yana investorlar ko'paysa ish soni sifati oshadi Mana mani fikrim shuт o'zbekstn конечно нам всем узбекистанцам ононой символ для всех узбекистанцев думаю мы гордимся этим госиице

iste'molchilar huquqlarining paymol etilishiga olib kelishi mumkin bunday tajriba allaqachon bo'lgan deydi u